Assalomu alaykum Bahodir Uz kanali obunachilari va chorva ishqibozlari. Hafta kuniga yakshanba 2025-yil 11-may. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Platina mol bozoriga kelyapmiz, hurmatli obunachilar. Xudo xolisa buqa qatorining narxlari bilan yoritib beramiz. Yoqqan bo'lsa layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Shunda biza kiritib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Qo'llab-quvvatlab, podдержкада bo'lib turasizlar. Parkent mol bozorini video obzorini oldik. Sal kechga qolib kelyapmiz. Qo'ldan kelgancha buqa qatorining narxlari bilan yoritamiz. Bu yerdan yo'l bor yoqdan. Bo'stonliq chorva bozori. Musofirdan kuzatayotgan aka-uka, opa-singillarimizni hammanglardan Alloh rozi bo'lsin, topganinglarga baraka bersin. Videoni o'tkazmasdan ko'rish tavsiya beramiz. Video syomkamizni boshlaymiz, o'rtoqlar. Avliko'lga kelibdi, xudo xolisa. Jiyanim nechi bosh keldi, xudo xolisa? 25 milliondan 29 milliongacha. Necha oylikdan necha oylikgacha bular? 6 oylikdan 8 oylikgacha. Sir bo'lmasa necha puldan qo'yapti bozor bular? Fermada bormi yo shularni o'zimi? Shularni o'zi. Qaysi nomer qoldiramiz qiziqqanligi? 99lik. Necha? Assalomu alaykum. Qaysi nomerni qo'yamiz aka? Nomeringiz o'zgaribdi. 94lik 698 30 30. O'rtoqlar, ma'qul bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar. 25 milliondan 29 milliongacha pul so'ralyapti mana. Haqiqiy originallar mana. Bozoringlarni bersin, charchamanglar. Usmon aka Greenfieldlarni olib ketdi. Haqiqiy originallar kelibdi, o'rtoqlar mana. Assalomu alaykum. Eng arzoni necha puldan boshlanadi aka bu qo'rada? 22 dan 25 gacha. 22 milliondan 25 milliongacha. Necha oylikdan necha oylikgacha bular? 7 oylikdan 10 oylikgacha. Ha, o'rtoqlar. Bozor necha puldan qildi sir bo'lmasa aka? Bozor 23 dan qildi. O'rtoqlar mana bozor 23 qilayotgan ekan. Fermada bormi yo shularni o'zimi aka? Fermada bor. Bor, a? Hurmatli obunachilar, mana o'zingizlar ko'rib bahoni berib qo'yasizlar. Qiziqqanlarga qaysi nomer qo'yib ketamiz? 99lik 877 01 70. 24 ga 7 ishlaydi o'zlari, mana Usmon akam o'zlari, o'rtoqlar. Telefon qilsanglar kassalarni tashlab berishadi. Fermada yana bor ekan. Bozoringlarni bersin, aka, charchamaydi. Assalomu alaykum. Necha pul so'raysiz Greenfieldga, aka? 35 million. Taroziga ham bormi yo'qmi, aka? Oyog'ida. O'rtoqlar, 35 million kami bor ekan. Aziz bozorda mana, Akmal ikkalasi. Necha pul qildi aka bozor sir bo'lmasa? 28 qotda bozor. Yursa sotamiz xudo xolisa sutiga. Nomer qo'yamizmi qiziqqanlarga? Xudo xolisa sotilib ketar ekan, o'rtoqlar. Bozoringizni bersin aka. Assalomu alaykum. Necha pul so'raysiz aka oyog'ida o'ziga? 50 million kami bor. Bunisiga? 48 kami. 48 kami bor, o'rtoqlar. Taroziga ham sotamizmi aka? Taroziga necha pul so'raysiz? 65 kami. 65 kami bor. Necha pul qildi astoydil aka bozor? 60 ming mashinasini qildi astoydil. Bermadingiz? Bermadim. Taroziga 60 ming qildi o'rtoqlar, mana bunisi. Ustiga yursa sotamiz, xudo xolisa. 60 ming qildi o'rtoqlar tarozi. Qaysi nomer qo'yamiz qiziqqanligi aka? 99lik 630 54 94. Bozoringizni bersin aka. Biza bo'ldi, mana shu yerdaman. Assalomu alaykum. Necha pul so'raysiz aka? Yo'lamsan hovurdan tushganda. Necha pul so'raysiz aka angusga? 45 million o'rtoqlar oyog'ida. Yoshi qanaqa aka buni? 2 ko'ra tishini buzgan o'rtoqlar. Orqa korobkalarini ko'rsatib beramiz. Taroziga necha pul so'raysiz aka? Bormi taroziga? 60 ming taroziga. Bozor necha pul qildi aka astoydil? 58 dan taroziga bermadi. Bermadi. 60 bo'lsa qo'yib beramiz, xudo xolasa. Qaysi nomer qo'yib ketamiz qiziqqanlik? 99lik 807 807 54 63. 54 63. Yana 4 ta bor. Bor, yana tegi. Qatta adres to'liq yoritib ketaylik endi. Bektemirda. Hurmatli obunachilar, Bektemirda yana 4 ta bor ekan. 58 mingdan mana qo'yib bermabdilar. 60 bo'lsa taroziga qo'yib berar ekan. Xonadonda yana 4 ta bor, o'rtoqlar. Ma'qul bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar. Bozoringlarni bersin, charchamanglar. Assalomu alaykum. Necha puldan so'raysiz aka bularga? 21 ming. Necha oylik bular? 6-7 oylik. 21 milliondan so'ralyapti o'rtoqlar. 6-7 oylik. Necha pul qildi bozor aka sir bo'lmasin? Qancha? 40 million. Jupiga 40 ta bermaymiz. Qaysi nomer qo'yamiz qiziqqanlarga? Sotilib ketadi aka. Xudo xolisa, bozoringizni bersin. 20 dan qildi o'rtoqlar bozor. Bozoringizni bersin aka. Taroziga keldik o'rtoqlar, o'zlari uchun tortayotgan ekan. Bahodir o'zi aka. 460 kilo. Necha pul bo'pti tog'a? Assalomu alaykum. Necha pul bo'pti aka? O'zlari uchun ekan bu yerda. 375 kilo. Necha pul bo'lsa? Barakasini bersin. 26 million 900. Bitta arra, bitta ozg'ini bilan mana aylanib. 26 million 900 ming oyog'ida. Baba, qani topdingchi aka? 490 kilo. Necha pul bo'pti taroziga? O'zlari uchun tortayotgan ekan. Necha kilo? 490. Taroziga qanchada oldingiz? Yo'q, 900 mi? O'zlari uchun ko'rayotgan ekan. 486 kilo. 28 million kami bor ekan. Qaysi nomer qo'yib yuboramiz qiziqqanlarga? 97lik 544 21 23. O'rtoqlar ma'qul bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar. Necha pul bor? Tog'a, assalomu alaykum. O'zlari uchun tortayotgan ekan. 1 yashar bor o'rtoqlar. 243 kilo. 243. Necha pul bo'pti aka taroziga? Salom alaykum. O'zlari uchun tortib ko'rayotgan ekan. 454 kilo. 455. G'olib necha pul so'rasan bunga? 33 kami bor. Oyog'ida 33 million. O'rtoqlar, taroziga ham bormi yo'qmi? Bor, bor, taroziga ham bor. Necha pul so'rasan taroziga? 50 bo'lsa ham bor. 50 bo'lsa qo'yib beraman. Necha kilo skidga beramiz bir? Ikkasi yo'qda bitta kelishtiramiz. Bir skidga 50 mingdan bo'lsa taroziga qo'yilar ekan. O'rtoqlar, necha pul qildi bozor? Bozor 27 qotdi. 27 qotda oyog'ida. Oyog'ida 27 million qotgan ekan. O'rtoqlar, qaysi nomer qo'yamiz qiziqqanligiga? 94lik. Necha? 641 42 00. O'rtoqlar ma'qul bo'lsa telefon qilib bog'lanasizlar. Necha pul bo'pti aka jupiga? Qaytibdi o'rtoqlar. Necha pul so'rayapsizlar jiyan bunga? 32 million. Yoshi qanaqa buni? 1,5 yosh o'rtoqlar. Necha pulgacha qildi bozor? 28. 28 qotda bozor. Qiziqqanlarga nomer qo'yib ketamizmi? Nechilik nomeringiz? 98. 98lik 3 0 3 0 88 savdo beradi ekan. 88 94. 94. Savdo beradi. Hurmatli obunachilar, mana orqa tomondan bitta ko'rsatib beramiz, suvda bo'layotgan ekan. O'sha mashhur Karimboy ekan, suvda qotgan ekan. Assalomu alaykum. Karim aka, tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Bo'ldi, berdi. Qanaqa? Ey, aka! Nima qilasiz? O'sha men yozgan bo'ldi, aytganim bo'ldi. Bo'ldi, bobur aka. Topding? Hop. Endi borib turgan qo'ysinlar, o'tdan kamisi o'tgan edimi? Kim uni so'rayotganim yo'q, aka, biz oramizda nima narsa qoldi. Oxiri hamchi bermaganmi? Shu yerda keldim, bermadim. Yo'q, aka, ha, o'g'lon nasib-da, o'g'lon nasib. O'g'lon nasib. Necha nima? Voy, qadim lekin, aka. Ber. Ey, Yo'q, aka, endi bunday gapda tekisiga olavering. Tekisiga olavering. O'zi tekisiga bo'lsa olavering. Aka, 2 Rasmi 27 million 800 ga. Son beradi, ber. 8 ga bo'lsa mayli. Yo'q, 27 million 800 200 ming talashyapti o'rtoqlar mana. Assalomu alaykum. Sizdan borki? Necha pul so'raysiz aka bunga? 50 million o'rtoqlar mana. Oyog'ida. Kurak tishini buzganmi aka bu? Ikki kurak o'rtoqlar. Taroziga bormayapman aka. Taroziga 56 qildi. Bermadingiz. Qancha bo'lsa qo'yamiz xudo xolisa aka taroziga. 57. 57 bo'lsa taroziga qo'yilar ekan o'rtoqlar. 56 mingdan bitmadi o'rtoqlar savdosi. 27 million 900 ga. Voy, ismisi bor ekan, olasizmi? Yo'q, mol olmasan, vaqtida bor. Yuzi kam 28 ga chiqdi o'rtoqlar. Hurmatli obunachilar, shu bilan Platina mol bozoridan buqa qatorni video syomkamizni yakunlaymiz. Kamchilik va xatolar uchun uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar.